Assalomu alaykum. Abdurayim Uzoqov to'plamidan misollar tahlilini davom ettiramiz. Biz mana shu kitobdan 80-chi mavzuni davomiga kelib qoldik. E'tibor bering, bitta qo'ymay hammasini tahlil qilib boryapmiz. Hozir biz 38-chi misolga kelib qoldik. İzobarik jarayonda P o'zgarmaydi. Bosim o'zgarmaydi. Mana P o'zgarmaydi ve T ga bog'lanishi esa o'zgaradi. C javob bo'ladi. Gaz birinchi holatdan ikkinchi holatga o'tib 39 ga qarang. Rasmda ko'rsatilgandek o'tkazildi. Bu qanday jarayon deyapti? Gazning ichligi qanday o'zgaradi? Demak, bu P ga perpendikular ravishda chiziq tortilgani uchun bu izobarik jarayon bo'ladi. Hajm qanday o'zgaradi desa, demak, bu yerda T1, bu yerda esa T2 to'g'ri kelgan. Bu T2 o'ngroqqa siljigani uchun T ortgan. Harorat ortgan. Izobarik jarayonda V taqsim T, esizda bo'lsa, Clapeyron P V taqsim T teng konstanta edi, P o'zgarmagandan keyin P ham yo'q bo'ladi. Buni proporsionallik 1 desak, buni proporsiya qo'yarsak V proporsional T ga. Harorat o'zgarsa, hajm ham ortadi degan javob bo'ladi. To'g'ri proporsional bo'lgandan keyin harorat ortsa ortadi, harorat kamaysa kamayadi. Demak, izobarik ortadi degan javob bo'ladi. Keyingisi 40-savol. Silindrdagi gazning kengayish jarayoni qanday jarayon deb ataladi deyapti. Hajm va bosimning o'zgarishini rasmda ko'rsatilgan deyapti. Demak, bu chizig'imiz P ga perpendikular joylashyapti, tik joylashyapti P ga. Demak, izobarik jarayon. İzobarik. Javob B bo'ladi. 41-savol. Quyidagi grafiklardan qaysi biri izobarik jarayonni iborat deyapti? İzobaradan iborat. P ga perpendikular, P ga perpendikular. P bo'lmasa, to'g'ri chiziq bo'lib chiqish kerak. P bo'lmasa, to'g'ri chiziq bo'lib chiqish kerak. P bo'lmasa, to'g'ri chiziq bo'lib chiqish kerak. Demak, hozir bu yerda hammasi bo'lyapti. 1 2 3 4 5 bo'lish kerak. Bu yerda hozir 1 2 3 4 gacha kelgan. Sizda esa izobaradan iborat deyapti. Xo'sh. 1 bilan 2 aniq. 5 5 5 5. Mana 5 ikkilantiryapti. Lekin 4 bilan 3 ham aniq. Bu mana bunaqa grafik. Mana shu yo'q, 5 bo'lmaydi. Javobimiz A bo'ladi. Keyingisi ideal gazning hajmi temperaturaga bog'lanishi kim tajribada o'rgangan deyapti. Ideal gazning hajmini deyapti, temperaturaga bog'lanishi. Demak, bu yerda hajm va temperatura o'zgaryapti. Bosim o'zgarmayapti. Bosim o'zgarmasa izobarik. İzobarikni gelyusak aniqlagan. Keyingi savollarni chiqaraman. E'tiboringizni qarating. Keyingi savollarda nima deyilyapti? Xo'p, biz 42 gacha tahlil qilibmiz. 43 dan boshlab davom ettiramiz. Xo'sh. 43-savolni hozir tahlilini qilamiz. 1 daqiqa shoshmay turing, men buni tahlil olay. Yana rasm kichraytirishim kerak ekan. Mana shu hozirroq vaqt oladi. Yurlan biraz o'tkazib yuborsangiz bilan mana joylashdi. Xo'p, bizga aytayaptiki, berilgan tenglamlar ichida izobarik gelyusak qonunini toping deyapti. Demak, P qatnashgani bu bo'lmaydi. P qatnashgan bo'lmaydi. Demak, P yo'q bo'lgani va 1 taqsim T1 teng V2 taqsim T2 mana shu B javob bo'ladi. İzobarik jarayon ifodasini ko'rsating. V bo'lu T teng konstanta. Buni yuqorida ham ko'rdik. Buni darsimizda ham aytib ketganman. Ideal gaz o'zgarmas bosimda sharoitida isitilmoqda deyapti. Harorat ortyapti. Isitilgandan keyin harorat ortadi. Shu gazning hajmini o'zgarish temperaturaga qanday bog'langan deyapti? Demak, birinchisi bo'ladi. Ikkinchisi bo'lmaydi. Bu bunaqa emas. Giperboladan iborat emas. Uchinchisi izoxorik bo'lib qolyapti. Bu ham emas. Bu izotermik bo'lib qolyapti. Javob A javob bo'ladi. Keyingisi ideal gaz patin konstanta sharoitida
Təbər 27 qrad Selsi ekan. Təbər 27 qrad Selsi ekan. Biz 46-cı savolga keldik. Bunu Kelvin'ga o'tkazsak, Kelvin'da bu 300 Kelvin bo'ladi. T2 ise 227 grad Celsius ekan. Bunu T2'ni Kelvin'ga o'tkazadigan bo'lsak, natijada bu 227 ga 273 ni qo'shaman. Natijada 10^1 dilda 500 Kelvin bo'ladi. Xo'p, V1 taqsim T1 teng V2 taqsim T2 dan bize getirdi ki izobarik bo'lsa mana shu Gay-Lussac qonuni deyiladi. Hozir ko'kka bo'ylak bo'yaganim V1ni V2 ga bo'lib yuborganimiz nima chiqadi deb so'rayapti. V1 V2 ni bu yerga tushiraman, T1 ni bu yerga ko'taraman. V1 bo'lib V2 teng T1 bo'lib T2 bo'ladi. Xo'p, T1 joyiga 300, T2 joyiga 500 keltirib qo'ysam, shunda bu yuzlar qisqaradigan bo'lsa 3 taqsim 5 degan javob bo'ladi. 3 taqsim 5 javobimiz 3 taqsim 5 bu C javobda belgilangan. 47-chi savolga o'tayapmiz. 47-chi savolda aytayaptiki, 27 gradus Selsiyda gazning hajmi 6 litr bo'lgan deyapti. T1 27 gradus Selsiy. Birdaniga kelvinga o'tkazib oling. 300 kelvin bo'ladi. V1imiz 6 litr deyapti. 6 10 ustiga 3 yoki 6 litrni o'zida qoldiravering, chunki javobda ham litrda so'rayapti. T2imiz esa 77 gradus Selsiy deyapti. 77 gradusni biz kelvinga o'tkazib oladigan bo'lsak, 273 ga 77 ni qo'shamiz. Natijada xo'p, 10^1 dilda 14 15 51 dilda 350 kelvin bo'ladi. Endi xabaringiz bor, bu yerdan gazning keyingi hajmini so'rayapti, bosim o'zgarmas deyapti. Unda Gay-Lussac qonuni V1 taqsim T1 teng V2 taqsim T2. Mana shu yerdan V2 ni topishimiz kerak. V1 joyiga 6 ni qo'yamiz, T1 joyiga 300. Mana 300 T2 joyiga 350 ni qo'yamiz, teng. Shu yerdan V2 ni topamiz. 350. Bu nollari qisqarsa 30 qoladi. Bu ikkalasi ham 5 ga qisqarsa bu yerda 6, 5 ga qisqarsa bu yerda 7. 6 bilan mana 6 ham qisqarib ketadigan bo'lsa, mana bu yerda 7 qoldirdik, bu yerda 6 qoldirdik. 6 bilan 6 ham ketdi. 7 ni proporsiya qilib o'tkazib yuborsak, V2 shunda 7 litr degan javob bo'ladi. Javobimiz B. Keyingi savollarni chiqaraman. Davom ettiramiz. 48-chi savol. 48-chi savolda ham mana ekranga chiqardim. Qanday temperaturalarda Selsiyada so'rayapti. 1 Selsiy isitilganda hajmi 2 marta ortadi deyapti. Hozir 1 daqiqa. Xo'sh, e'tibor bering. 1 Selsiy isitilganda deyapti. Demak, delta T ni aytayapti bizga. Delta T 1 Selsiyga teng ekan. Esizda bo'lsa, Selsiydagi o'zgarish. Oy, nima uzr. Delta T teng. Xo'sh, 1 Selsiyga. Esizda bo'lsa, Selsiydagi o'zgarish Kelvindagi o'zgarishga teng edi. Demak, Kelvindagi o'zgarish ham 1 ga teng. Hajmi 2 marta ortadi deyapti. V1 teng V bo'lsa, V2 esa 2 marta ortgan. Endi biz nima qilamiz? Biz mana shu ma'lumotlardan foydalanib, qanday temperaturadagi gaz deyilgan. Demak, V1 taqsim T1 teng V2 taqsim T2 deb olamiz. V1 joyiga V, T1 joyiga T teng V2 joyiga 2V, T2 joyiga esa T2. Shunda mana bu V'lar qisqarib ketadigan bo'lsa, natijada T2 teng bo'ladi 2 ta T1 ga. Shunda aytaylik, T1 ni T deb oladigan bo'lsak, T1 ni T deb oladigan bo'lsak, T2 ni esa 2 marta katta bo'lyapti, T1 dan 2 ta T bo'lyapti. Harorat o'zgarishi T2 dan T1 ni ayirmasi degani. Bu 1 ga teng ekan. Davom ettiramiz. Endi 2 ta T ni joyiga, T2 ni joyiga 2 ta T qo'yamiz. T1 joyiga T qo'yamiz. Teng 1 ekan. T teng 1 taqsim 2 bo'ladi. 1 taqsim 2 bizga 0.5 degani bu. 0.5.
Endi bu Celsius'da soruyor. Kanday temperatura dastlabki T1'ni soruyor. T1'imiz 0,5 Kelvin çıktı. Şundayken biz T1'ni topadigan bo'lsak, bu kichkina T1 Celsius'ga 273'ni qo'shganimizga teng esizda bo'lsa. Bunu joyiga biz 0,5'ni qo'yamiz. 273 ise ayrışı bu da minus 273 teng T1 bo'ladi. T1 şunday qilib bu minus 20 272 butun 5 bo'ladi. Minus 272 butun 5 degan javobni belgilashimiz kerak. Lekin bu yerda 272 butun 115 bor. Endi 273 deb ham biz taqribiy olar edik. Demak, mana shu javobni belgilaymiz. Xo'sh, davom etkizamiz. 273 chiqish uchun to'g'ri 0,5 ni qo'shsak, 272 butun ishga 0,5 ni qo'shsak shunaqa bo'ladi. Davom ettiramiz. 49. 49 da aytilyaptiki, hajmi 10 litr. Va teng 10 litr 10 litrni o'zini yozib ekanmiz, chunki savolda gazning oxirgi hajmi qanday litr bo'ladi? Oxirgi hajmi ham litrlarda aytilyapti. İzobarik ravishda deyildi, ya'ni bu yerda gelyusak tenglamasini birdaniga yozib ketish maqsadga muvofiq bo'ladi. V1 taqsim T1 teng V2 taqsim T2 qilib aytamiz. Endi qarang. T1 Celsius shkala bo'yicha 273 gradus Celsius ekan. Kelvinga o'tib oladigan bo'lsak, 273 ga 273 ni qo'shishimiz kerak. Chunki Celsiusdagi 273 ni qo'shamizda. Natijada 6.14.1 dilda 546 Kelvin bo'ladi. Sovutilibdi 0 gradus Celsiusgacha. Demak, T2ni ham Celsiusda beryapti. 0 gradus Celsius. T2 Kelvinda shunda 273 ga 0 ni qo'shsangiz 273 ni o'zi bo'ladi. Bu degani davom ettiraman, qarang. V1 ni joyiga 10 qo'yaman, T1 ni joyiga 546 qo'yaman. Teng V2 ni joyiga o'zi, T2 ni joyiga 273. Shunda 273 va 546 qisqarsa 2 bo'ladi. 10 bilan 2 ni qisqartirib yuborsangiz bu yerda 5 bo'ladi. V2 shunday qilib 5 litrga tenglashib qolishi ma'lum bo'lib qoldi. Javobimiz 5 A javob bo'ladi. Keyingisi 50. 50-chi savol. 50-chi savolda aytyaptiki, o'zgarmas bosimda gaz 0 gradus Selsiyadan necha gradus Selsiyagacha isitilganda uning hajmi 2 marta oshadi deyapti. Demak, V1 teng V bo'lgan, V2 esa 2 marta oshgan. O'zgarmas bosimda degani uchun gel-yusak formulasini yozib olishim kerak. V1 taqsim T1 teng bo'ladi V2 taqsim T2ga. Shunday qilib birinchi T ni topib olamiz. V1 ni joyiga V, T1 ni joyiga T1. V2 ni joyiga 2V, T2 ni joyiga esa T2 ni o'zi. Endi V lar qisqarib ketsa T2 ikkita T1 ga tenglashib qoladi proporsiya qilsangiz. T2 bu yerga ko'payadi, T1 2 ga ko'payadi. Natijada T2 teng bo'ladi ikkita T1 ga. Endi qarang, bu yerda aytyaptiki 0 gradus Selsiyadan necha gradus Selsiyagacha isitilsa deyapti. T1imizda aytyaptiki 0 gradus Selsiya deyapti. Buni Kelvinga o'tkazib oladigan bo'lsak, 0 gradusga 273 ni qo'shsak Kelvinga o'tadi. 273 ta o'zi bo'ladi. Bu yerga ketirib qo'ysak, T2imiz 273 ni 2 ga ko'paytirib yuborsangiz 546 Kelvin degan natijani olishimiz kerak. Javobimiz 546 A javob bo'ladi. Keyingisi 51-chi savol. 51-chi savolda nima deyilyapti? Porshinli idish gaz temperaturasi 100 gradus Selsiy deyapti. Demak, 100 gradus, 10 gradus. T1 10 gradus Selsiy deyapti. Bu Kelvinga o'tadigan bo'lsak, T1imiz 10 ga 273 ni qo'shganimizga teng. Natijada 283 bo'ladi. 283 Kelvin. Davom ettiramiz. Hajmi 2 marta ortishi uchun izobarik ravishda necha gradus Selsiy isitish kerak deyapti.
Hacmi ve bir teng ve bo'lgan ve iki teng ikki ve bo'lgan izobarik ravishda deganligi uchun Gay-Lussac formulasini yozib olamiz. Demak, ve bir taqsim t bir teng ve iki taqsim t ikki. Ve birni joyiga ve qo'yasiz, t bir joyiga 283 qo'yasiz. Ve ikkinchi joyiga 2 ve qo'yasiz, t ikkinchi joyiga t ikkini o'zi bo'ladi. Natijada v'lar qisqarib ketsa, proporsiya qilib yuborsangiz, T2'nin kıymeti 283 ile 2'ye kupaytırganız gittin. 6, 16, 61 dilde 566 Kelvin. Cevabımız 566 Kelvin. Bu yaptı. Neçe gradis gəstiş gerekti yaptı. Demek delta t'ni soru yatken iken. Delta t. Bu 566'dan 283'te ayırganımız gittindir. Neticede bunlama buladıysak 283'te o'zi chiqadi. 283 Kelvinda o'zi chiqyapti. Javob esa bo'ladi. Ya'ni oyligingiz qanchaga oshdi deylik-ku, masalan, oyligingiz dastlab 500 ming edi, keyin 700 ming bo'ldi. Qanchaga oshdi desa 200 ga oshdingiz-ku. Xuddi shunday ayirmani so'rayotgan ekan. 52 ga o'tyapmiz. 52. Gaz o'zgarmas bosimda 27 gradus Selsiyadan 51 gradus Selsiygacha istalgan hajm necha foiz ortadi, deyapti. O'zgarmas bosimda deganligi uchun men Gay-Lussac formulasini yozib yuboraman. V1 taqsim T1 teng V2 taqsim T2. T1imiz Selsiyada beryapti 27 gradus Selsiy. Buni Kelvinga o'tib oladigan bo'lsak, birdaniga Kelvinga o'tkazing. Natijada 27 ga 273 ni qo'shsangiz 300 Kelvin chiqadi. 300 Kelvin. Ha, bir yerda aytyaptiki 51 gradus Selsiygacha isitilganda deyapti. T2 51 gradus Selsiy ekan. Shunda T2 ni topadigan bo'lsak, bu 51 ga qo'shamiz 273 ni. Natijada 1 ga 3 ni qo'shasiz 4 bo'ladi, 5 ga 7 ni qo'shasiz 12 ni x bir tilda, 2 ga bir tilda qo'shasiz 324 bo'ladi. V1 joyiga V1, T1 joyiga esa 300. V2 joyiga V2, T2 joyiga 324. Proporsiya qilib yuborasiz. V2 teng shunda 324 taqsim 300 bo'lyapti. Ko'paygan V1. Mana bu qism bo'lyapti. Foizga o'tamiz. Foizga o'tish uchun o'sha qismini 324 taqsim 300 ni 100 ga ko'paytirishingiz kerak. Natijada 100 lar qisqarib ketadi. 324 ni 3 ga bo'lsak 10 tadan bersak 30 bo'ladi, 108 foiz bo'ladi. Avval 100 foiz bo'lib turgan. Keyin esa 108 foiz bo'lgan. Necha foizga ortgan? Demak, javob 8 foizga ortgan. 8 degan javob belgilashimiz kerak. E javob 53. 53'te nima deyilyapti? 53'te aytilyapti ki, gazning o'zgarmas bosimda 27 gradusdan 57 gradusgacha isitilgan uning hajmi necha foiz ortadi deyapti. Endi bu safar 57 deyapti. Xuddi shunday ishlab olamiz. T1imiz 27 gradus Selsiy ekan. Buni darhol Kelvinga o'tkazib oling. Kelvinda 300 Kelvin bo'lishini qayta-qayta ko'ryapmiz. T2 esa 57 gradus Selsiy ekan. Kelvinga o'tkaza oladigan bo'lsak 273 ga 57 ni qo'shamiz. Natijada 10.01 tilda 13 bor 1 tilda 330 Kelvin bo'ladi. Endi buni hajm necha foiz ortadigan uchun izobarik jarayonda Gay-Lussac tenglamasini yozib olamiz va qismini topib olamiz. Va 1 taqsim T1 joyiga mana Gay-Lussac tenglamasini yozib oldim. T1 joyiga 300, V2 taqsim T2 joyiga 330. 330 bir yaqqa o'tkazib yuborsangiz V2 teng 330 taqsim 300 ko'paygan V1 bo'lib qolam. Mana bu qism foizga o'tish uchun biz foizda nima bo'ladi desak, shu qismni 100 ga ko'paytirib yuborish kerak. 330 ni taqsim 300 ni 100 ga ko'paytiramiz. Natijada 300 da 2 ta 0 va 100 da 2 ta 0 qisqaradi. 330 ni 3 ga bo'lib yuboradigan bo'lsangiz 110 bo'ladi. 110 foiz bo'lar ekan. Avval 100 foiz bo'lgan. Avval 100% bo'lgan. Keyin esa
110 foiz bo'lgan. Javobimiz qancha foizga ortgan desa, 10 foizga oshgan bo'ladi. 10 foiz oshgan. Javob ajob. Kingsa o'tamiz. 54-inchi savol. 54-inchi savolni ham yozib oldim. Va bitta ma'lumot o'qib, o'sha ma'lumotni yozib ketaveramiz. 27 gradus selsiyli haroratda ideal gaz hajmi 10 litr edi deyapti. Demak, T1imiz selsiyada beryapti. T1 27 gradus selsiyada beryapti. Bu T1imiz. Demak, 300 Kelvin degani. Dastlab V1imiz 10 litr deyapti. Litrda qolaversa, menimcha javobda ham litrda so'ralyapti mana. Shuning uchun litrda qolaversin. Bosim o'zgarmas, patent konstanta sharoitda 54 gradus selsiyagacha isitilganda deyapti. Yana selsiyada beryapti 54. Demak, T2 teng 54 gradus selsiy. Bizlar T2ni topar ekanmiz, 273 ga 54 ni qo'shamiz. Natijada 7 12 ning x 1 dilda 327 kelvin bo'ladi. Biz izobarik jarayon uchun Gay-Lussac formulasini qo'llaveramiz. V1 taqsim T1 teng V2 taqsim T2. V1 joyiga 10, T1 joyiga 300, V2 joyiga V2, T2 joyiga 327. Va 300 dagi 0 bilan 10 dagi 0 qisqaradi. 30 va 327 ni ham 3 ga bo'lib yuborsam, bu yerda 10 bo'ladi maxrijda. Buni 3 ga bo'lib yuboradigan bo'lsam, natijada 10 tadan 109 bo'ladi. Bu yerga proporsiya qilib yuborsangiz, V2 teng 109 taqsim 10 bo'ladi. Buni aralash gaz 10 lik asrga o'tkazib yuboradigan bo'lsangiz, V2 ning qiymati 10.9 litrni tashkil qiladi. 10.9 litr. Yoki 50. Nimaga unday bo'ldi? Hozir 10 litr deyaptimi? 10 litr 54 gradus selsiy deyaptimi? 54. 54 ni qo'shingchi, xato yozdimmikan? 7 327 to'g'ri-ku. 327-ku. 327 maniki. Demak. 327 uning hajmi necha litr bo'ladi? Shunday ishlanish kerak. 10.9. 273 ga 54 qo'shing. 7 12 ning x 1 dala 327. 327 ni 3 ga bo'ling. 10 tadan bersangiz 30, 27 tushadi. 9 tadan berasiz 109. Bu ham to'g'ri kun nega? Xo'p, 27 deyap 273 ga 27 ni qo'shsangiz 300. Astag'firlar. Bosim o'zgarmas, bir taqsim T1 teng V2 taqsim T2. Dan gacha istilganda 27 gradusdan 57 gradusgacha istilganda T1 27, T2 57. Yo'q, yo'q, 27 54 kechirasiz. Pastdagi tepadan yuqoriga. Hajm necha litr bo'ladi? Ey, 54 gradus. Mana gacha deb o'qiyapman buni ham. 54 gradus ga deyapti-ku. Bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. 54 gradus ga deyapti. Tushunsa nima bo'lgan? Demak, harorat o'zgarishini aytyapti. Delta T 54 gradusga o'zgardi. Masalan, sizda oyligingiz 200 ga oshdi. 200 gradusga o'z 200 ga 200 ming ga o'zgardi. 200 ming ga o'zgardi. Demak, 200 ming qo'shilgan yo ayrilgan. O'zgardi deyapti. O'zgarish ikki xil bo'ladi-yu. Yo ortishi mumkin yoki kamayishi mumkin. 200 ga ortdi desa ham, dastlabkisiga qo'shasiz-ku. Demak, tekinni topish uchun T2'den T1'ni ayırganımız 54 ki teng bulu uğradı. Çünkü haber iz var. Kelvin'deki uzgarış, Celsius'deki uzgarış ki teng. Yani delta T teng. Katta delta T. Katta koy seyizden bula bulan cahaya gel. Kiçkin asan koy seyizden bula. T1'ce 300 koy varsayız. T2 şunda minus 300 koy varasız. Teng 54 bulat da. Bir bu plus uutam. Shunda T2 teng 54 ga qo'shiladi 300. Natijada 354 bo'ladi. Endi boyagidek qilib ishlaymiz.
Bayağı o'zi. Hop. Weber de joyiga 10, Tabir joyiga 300. V ikkinchi joyiga noma'lum, T ikkinchi joyiga esa 354. Bular 10 ga qisqara 30, ikkala tomonda ham 3 ga qisqartirib yuboramiz. Bu yerda 10 qoladi. Bu yerda 11 tadan berasiz. 33 bo'ladi. 118. Bu yerga proporsiya qilib yuborasiz. V2 shunday qilib 118 taqsim 10 bo'ladi. Bu 11,8 litrni tashkil qiladi. Mana javobimiz 11,8 B bo'ladi. Keyingi savolga o'tyapmiz. Keyingi savolni hozir men chiqaraman. Bu menimcha bundan hali ko'p ekan bu bitta. Xo'p, nusxa olamiz. Xo'sh. E'tiboringizni qarating. Juda ham e'tiborli bo'ling. Tushunib, mohiyatini chaqing va o'zingiz ham qaytadan ishlab chiqing. Hozir men 54 ishlab berdimmi? 55 dan boshlaymiz, ha? 55 dan boshlaymiz. Xo'p, e'tibor bering 55 dan. 55 dan boshlaymiz. Izobarik jarayonda ideal gaz hajmi 2 marta kamaygan bo'lsa, molekulalarning o'rtacha kinetik energiyasi qanday o'zgaradi? İzobarik jarayonda Petin konstanta. Sizda bo'lsa V proporsional T ga. Ya'ni to'g'ri proporsional. Hajm 2 marta kamaygan bo'lsa, harorat ham 2 marta kamayadi. T ham 2 marta kamayadi. Endi sizda bo'lsa, harorat kinetik energiya o'lchovi degandik. Harorat 2 marta kamaysa, kinetik energiya ham 2 marta kamayadi bo'ladi. 56. 56 ni hozir ishlaymiz. Xo'p, 56 da aytayaptiki, izobarik jarayon natijasida idishdagi gaz molekulalarining konsentratsiyasi 5 marta ortdi deyapti. Konsentratsiya 5 marta ortibdi. Xabaringiz bor, konsentratsiyani topish uchun n taqsim v. Konsentratsiya hajmga teskari proporsional. Konsentratsiya 5 marta ortsa, hajm 5 marta kamayadi. Buni manday qilib yozsak ham bo'ladi, so'zma-so'z emas, proporsionallikni yaxshi tushunib olgansiz menimcha, 1 taqsim 5 deb yozsak bo'ladi kamaygan uchun. Molekulalarning o'rtacha kinetik energiyasi qanday o'zgaradi? Hajm bilan temperatura bir-biriga izobarik jarayonda to'g'ri proporsional. Chunki bizaga mana bu yerda izobarik deb ketildi mana. To'g'ri proporsional. T hajmga to'g'ri proporsional. Hajm 5 marta kamaysa, harorat ham 5 marta kamayadi. Harorat kinetik energiya o'lchovi bo'lganligi uchun kinetik energiya haroratga bog'liq, u ham 5 marta kamayadi. Javob D. 57 ga o'tamiz. 57 da aytayaptiki, hajmi 0,1 metr kub bo'lgan silindrik idishning yuzasi V teng 0,1 metr kub bo'lgan silindrik idishning yuzasi S 0,1 metr kvadrat ekan. Porshin bilan yopilgan. Gaz absolyut temperaturasi izobarik ravishda 4 marta pasaydi deyapti. Demak, harorat 4 marta pasayibdi. Porshin idish tubidan necha metr balandlikda bo'ladi deyapti. Demak, buni topish uchun nima qilamiz? Demak, harorat 4 marta pasayganligi uchun izobarik jarayonda hajm haroratga to'g'ri proporsional. Keyingi holatda ham hajm dastlabki holatdan 4 marta holatidan 4 marta kamaygan bo'ladi. 0,1 ni 4 ga bo'lganimizga teng. Endi ikkinchi holatdagi sin topadigan bo'lsak, S asos yuzasini H o'sha balandlikka ko'paytirishimiz kerak. Silindrik deyapdi. 0,1 taqsim 4. Asos yuzasi silindr tepaga yoki pastga tushgan bilan asos yuzasi o'zgarib qolmaydi. Demak, 0,1 ni o'zi. Mana bu yerdan yozyapman, 0,1. Ko'paygan H balandligi teng 0,1. Taqsim 4 ham bor. Taqsim 4. Endi 0,1 bilan 0,1 ko'paya qisqaradigan bo'lsa, bu yerda 10 qoladi. 10 taqsim 4 yoki H 5 taqsim 2 degani 2,5 degan javobni belgilashimiz kerak. 2,5 C javob. Keyingisi 58. 58-chi savol. Hajmi 0,1 metr kub bo'lgan deyapti va 0,1 ga teng ekan. Yuzasi esa 0,3 metr kvadratga teng. Yuzasi esa 0,3 metr kvadratga teng. Porshin bilan berkitilgan. Idishning absolyut temperaturasi izobarik ravishda 4 marta pasaydi. Ya'ni temperatura 4 marta pasaydi. 1 taqsim 4. Shunday ekan, bilasiz, harorat hajmga to'g'ri proporsional bo'lganligi uchun harorat qancha kamaysa, hajm ham shuncha kamaygan bo'ladi.
Demek ikinci halatda hacim, dastlabki hacimden 4 madde kamaygan. 0 bütün 1 taksim 4. İkinci halatda hacim joyiga es asos ko'paygan hashni qo'yib 0 bütün 1 taksim 4 ga tenglashtirishimiz kerak. Es asos yuzasi 0 bütün 100 dan 3 ga teng. Ko'paygan hash teng 0 bütün 1 taksim 4. Natijada mana bular qisqaradigan bo'lsa, bu yerda 3 qoladi, bu yerda esa 10 qoladi. 3 bu yoqqa bo'lishib o'tadigan bo'lsa, hash teng 10 taksim 12 bo'ladi. Qancha gap pasaygan deyaptimi? Ha, porshin qancha yekka pasaygan. Demak bu ikinci holatda mana shunday balandlikchaga ega bo'lgan. Birinchi holatdagisini topish uchun balandlikni birinchi holatdagisini topish uchun s asos ko'paygan h1ni 0.1 ga tenglashtiramiz. Demak s asosni joyiga men 0.100 dan 3 ko'paygan h1 teng 0.1. Bular qisqaradigan bo'lsa, mana bu yerda 3 qoladi, mana bu yerda 10 qoladi. h1 shunday qilib 10 taqsim 3. Qanchaga pasaygan deyapti? Buni topish uchun h1 dan h2 ni so'rayapti. Delta h. h1 minus h2. Delta h teng 10 taqsim 3 dan ayirishimiz kerak 10 taqsim 12 ni. Bunga 4 tadan maxraj berasiz. 40 dan 10 da ayirsam 30 taqsim 12 bo'lib, ikkalasini ham 3 ga qisqartirib tashlasam 10 taqsim 4 chiqib qoladi. Bu yana 2.5 ni beradi. Javobimiz D. Keyingi savolga o'tamiz. Davom ettiramiz. Agar qish kunlari issiq uzatish tarmog'ida yoqilgan gaz turbinasini ko'tarish jarayonida temperatura 819 gradusdan 0 gradusgacha pasaysa, uning hajmi qanday o'zgaradi? Xo'sh. Demak, T1 819 gradus Selsiy deyapti. Bundan Kelvinga o'tib oladigan bo'lsak, 819 ga qo'shamiz 273 ni. Xo'sh, bu mana bu 3 kara 273 degani. Ko'paytirib ko'ring. 9 bo'ladi. 21 da 1x tilda 6 8. Demak, bu t1imiz shunday qilib 3 ta 273 ga bitta 273 ni qo'shsangiz 4 ta 273 degani. T2imiz esa 0 gradusga teng bo'lgan Selsiyada. Buni kelvinga o'tkazsak 273 ni o'zi bo'ladi. Uning hajmi qanday o'zgargan? Demak, dastlab 4 ta 273, keyin esa 1 ta 273. Demak, 4 ga bo'lib yuborilganmi? Hajm haroratga to'g'ri proporsional ekanligidan harorat 4 marta kamayganligini ko'rib qoldik. Demak, hajm ham 4 marta kamaygan degan xulosaga kelamiz. Istasangiz formula orqali ham ishlasangiz bo'ladi buni. Ya'ni V1 taqsim T1 teng V2 taqsim T2. Bu yerda demak, T1lardagi 273 lar qisqarib ketadi. Shunda faqat V2 teng V1 taqsim 4 qoladi. Bu degani 4 marta kamaydi degani. Ikkinchi holat dastlabki holatdan 4 marta kichik degani. Gazning temperaturasi 17 gradus Selsiy. Demak, temperatura T1 mana bu nomerini yozay. 59. Endi 60 ga o'tdik. 60 da aytibdi T1 17 gradus Selsiy. Buni kelvinga birdaniga o'tkazib keting. 273 ga 17 ni qo'shib yuboring. Natijada 290 kelvin bo'ladi. Hajmi esa 25 litr. V1 25 litr. Ikkalasini ham litrlarda berayotganligi uchun 10 ust minus 3 ni ishlatmayman. Bosim o'zgarmaganda, ya'ni Gay-Lussac qonuniga qo'yib yuborishingiz kerak. Hajmi esa V2 12.5 litr ga teng bo'lishi uchun gaz necha kelvingacha sovutish kerak? T2 ni topish talab qilinyapti. Necha kelvingacha? Ga demadi, necha kelvingacha dedi. T2 ni so'rayapti. Demak, V1 taqsim T1 teng V2 taqsim T2 ga qo'yib yuboramiz. V1 ni joyiga 25 litr, T1 ni joyiga 290, V2 ni joyiga 12.5, T2 ni joyiga esa T2. Agar 25 bilan 125 qisqarganda 5 bo'lardi, 0.5 bo'ladi. 1 taqsim 2 degani 0.5. T2 proporsiya qilib yuborsangiz, 290 ni 0.5 ga, ya'ni 1 taqsim 2 ga ko'paytirishimiz kerak. Ular qisqarsa 5, 5 ni 29 ga ko'paytirsangiz javobi chiqadi. 45 ni 5 ga 4 tilda 145 kelvin bo'ladi javobimiz. Javob D. Keyingisi 61. 61 da aytayaptiki, gaz 27 gradus temperaturada Selsiyada beryapti. Demak, kelvinga o'tkazib oling birdan. 273 ni 27 ga qo'shing. 300 kelvin bo'ladi.
30 litr hajmini egallagan deyapti. Hajmi V1 30 litr. Bosim o'zgarmasdan hajmi 5 litrga orttirish uchun hajmini 5 litrga orttirish uchun V2 V1 dan 5 litr ortgan. Bu degani 30 ni ketirsak, keyingi holatdagi hajm 35 litr bo'lib qolgan. Temperatura necha kelvin ko'tarish kerak deyapti. Ya'ni delta T ni so'rayapti. Necha kelvingacha emas, necha kelvin ko'tarish kerak. O'sha o'zgarishni so'rayapti. T1 V1 joyiga 30, T1 joyiga esa 300 qo'yaman. V2 joyiga 35, T2 joyiga esa T2 o'zini qo'yaman. Hozirdan beri nimadir yopishib qoldi, o'shani olib tashlay. Qimirlaganga ahamiyat bermang. Bo'ldi, yaxshi bo'ldi. Endi mana bular qisqaradigan bo'lsa, bu yerda 10 bo'ladi. Proporsiya qilib olsak, T2imiz 350 kelvinga tenglashib qoladi. Delta T ni so'raganligi uchun 350 kelvindan 300 kelvinni ayiraman. 50 kelvin degan natija chiqib qoladi. Javob B. Keyingisi 62. 62 da aytayaptiki, hajmi 250 santimetr kub bo'lgan og'zi ochiq shisha qolpa 127 gradusgacha qizdirildi. Demak, V1 250 santimetr kub. Demak, bu mana bu bo'ladi. 250 10 üstü minus 6 metr kub. Qanchagacha qizdirildi desa, bu keyingi holatdagi 127 gradus selsiyagacha qizdirildi deyapti-ku. Dastlab T1 bo'lib turgan harorati bilmaymiz. Keyin uni harorati 127 gradusga qizdirilgan selsiyadan kelvinga o'tkazib yuboring. Teorizm 500 mi? 400 kelvin bo'ladi. 400 kelvin. Endi aytayapti va ochiq og'zi bilan suvga tushirildi. Natijada kolba 7 gradus temperaturagacha sovidi. Ha. Demak bu T1 vazifasini bajarib qoladi shunda. Bu T1 vazifasini bajarib qoladi. T2imiz esa 7 gradusga qo'shamiz 273 ni. Natijada 280 kelvin bo'lib qoladi. Bunda kolbani necha gram suv kirgan deyapti. V2 hajmini topa olamiz. Demak, V1 taqsim T1 teng V2 taqsim T2 deymiz. V1 ni joyiga 250 10 üstü minus 6 T1 ni joyiga 400 V2 ni joyiga V2 T2 ni joyiga 280. Bundagi 0, bundagi 0 va bundagi 0 lar mana bu 7 bilan 28, 4 bilan 28 qisqarsa 7. V2 shunday qilib 7 ko'paygan 25 10 üstü minus 6 kilogram, bu metr kubda turibdi. Metr kub. Biz mana bu ikkalasini ko'paytirsak, V2 shunda 35 ni 5 uchidilda, 12 ga 3 ni qo'shsam 15 10 üstü minus 6 10 üstü minus 6 metr kub. Xo'p, 155 10 üstü minus 6 metr kub. Massani so'rayapti, ro ko'paygan V orqali topiladi. V ni joyiga buni keltirib qo'yamiz. Ro suvning zichligini bilasiz, mingga teng. 10 üstü 3. Ro ni joyiga 155 10 üstü minus 6. Bu 155 10 üstü minus 3 bo'lib qoladi. 155 10 üstü minus 3 bo'lib qoladi. Kilogram. Gramga o'tadigan bo'lsak, 155 gram tashkil qiladi. 155 gram degan javob bormi? Demak, hajm mana shunga tushib qolgan. To'xtang, qarang. Qarang hozir. Hozir sizga savolda. Demak, mana bunday kolba, to'g'rimi? Kolbani dastlabki hajmi mana 250 10 üstü minus 6. 250 10 üstü minus 6. Keyin esa unga suv kirgan. Mana bu bo'sh hajmchasi bor-ku, suv kirmagan joychasi. Ana shu 155 10 üstü minus 6 bo'lib qolgan. Suv qanchasiga kirgan? Suv kirgan hajmni topish uchun 250 dan o'z boshida o'ylovdim shunday bo'lgan deb. 155 ni ayiramiz, 10 üstü minus 6 ga ko'paytirib qo'ying keyin. Esdan chiqmasin o'sha. 250 dan ayirsak 155 ni, qarz olamiz 5, qarz olik 4 9 195 mi? Qo'shib ko'raylikchi. 10 0 1 dilda, 14 15 5 1 dilda. Yo'q, 195 emas. 95. 155 ni qilib ko'ringchi. Qo'shing 10 0 1 dilda, 14 15 5 1 dilda 250 to'pa to'g'ri 95.
13.600 metr kubiga suv kirgan. Demek m teng rho v orqali 13/3 v imiz 95 13.600 natijada 95 13-3 kilogram bo'ladi. 13-3 gramga o'tsa 95 gram degan javob bo'lishi kerak endi. Voy. Nega? 7 gradus degani 280 mi? To'g'rimi? 7 ni qo'shing, 10.01 tilda nimani e'tibordan qochiryapmizmi? 250 deyapti. 127 degani qo'shsak 400 bo'ladimi? To'g'ri, 400. V birimiz 250 ga 13.6, V ikkimiz T birimiz 400 teng V2 taqsim T2 7 gradus temperatura gacha sovidi. O'sha T2 o'shunga 7 gradusga teng. Ya'ni 7 gradusga sovidi demayapti-da, 7 gradusgacha deyapti. T2 etdi. 280 qo'ydik. 7 karat 5 35 5 3 dilda 14 3 dilda bilan 17. Ha. Mana bu ko'paytirganimiz xato bo'libdi. 7 ni 25 ga ko'paytirganimiz xato bo'libdi. Arifmetik xato qilibmiz, lekin ishlanish yo'li bir to'g'ri. 7 karra 5 35 ni 5 3 tilda 14 17 175 bo'lish kerak. 175 175. Xo'p, buni ayirib olsak, mana shu yerda 175 bo'lar ekan. Ko'paytirishda shoshib ketman. Ming bor uzr so'rayman. 250 dan 175 ni ayiring. 5 qarz berdik, 4 75. 75 10^-6 ham bo'ladi deb aytdim. Mana bu shunda bu boyagidek m teng rho v orqali topsangiz, xullas bir necha marta hisoblayapmiz, 75 gram degan javob bo'ladi. Mana B javob. B javob. Xo'sh, endi men keyingi savollarni tahlil qilaman. O'zi 68 gacha ekan bu bitimiz. Men bundan nusxa olaman. 160 gacha tahlil qilib, keyingi videoda ko'rishamizda. Bu ham 3-ta video bo'ladi, chunki 100 dan ortiq misol ko'rib turibsiz. 62 ni tahlil qilib berdim, ha? 62 tahlil qilib berildi. 63 dan boshlab 68 gacha olyapman. Buni esa kichiklashtiramiz endi. Bir joyi qolib ketyapti. Yana kichiklashtiramiz. Mana joylashdi. Endi bizaga aytayaptiki, rasmda qaysi chiziqlar izab bara chizig'i va qaysi biri bosim eng katta deyapti. Izobara bo'lishi uchun 5 bilan 6 da bo'lyapti. 5 bilan 6 da. Demak, 5 va 6 bu yerda izobara chiziqlari. Boshqa 5 va 6 degan javob berilmagan. Bu yerda 6-sini bosimi 5-sidan katta deyapti. Bunga sabab hozir ko'rasiz. Masalan, mana shuni qayta chizib olsam-da, qarang. E'tibor bering, T V bo'lsin va 0 bo'lsin, ha? Mana qarang. Aytaylik, mana bunday bir chiziq o'tkazaylik. Harorat bir xil bo'lsin. Bu yerda V1 bo'ladi, bu yerda esa V2 bo'ladi, to'g'rimi? Demak, bundan ko'rinib turibdiki, V2 V1dan kattaroq, ya'ni bu 5-si, bu 6-si. Mana shuni tahlil qiling. V2 V1dan kattaroq. Bosim hajmga qanday bog'langansa PV teng PV taqsim T klapiron tenglamasi 1 bo'lsa V bu yerga bo'lishib tushadi. P proporsional 1 taqsim V hajm qancha katta bo'lsa bosim shuncha kichik bo'ladi. Demak C javob bo'ladi. Qolganlari mana bular izotermalarda bor edi, esizda bo'lsa bu bo'ladigan bo'lsa izoxora bo'lib qoladi, V ga tik bo'lyapti. Uch gaz deyapti, kislorod, geliy va karbonat angidrid gazlari istilganda hajmning temperaturaga bog'lanish grafigi VT'ni rasmda diagrammada tasvirlangan. Gazlarning massalari va bosimi bir xil deyapti. Gaz grafigi qaysiga mos keladi? Xo'p, bu yerda izobaralar ekan. Esizda bo'lsa bosim PV teng m taqsim mu RT degani ham bor edi. Massasi bir xil. Xo'sh, bu yerda endi qaysiga mos keladi grafik? Miusi qancha, demak, bu yerda V ni T ga bog'lanish berilgan. Miu
va v ga qaralyapti. Xo'sh. Miyosi eng kattasida 3-uchinchisi bo'ladi. Kichikroq bo'ladi. 3-uchinchisi. Miyus eng katta, miyu katta, miyu o'rtancha va miyu eng kichkinasi 1 2 3 bo'ladi. Shunga qarab miyulariga qarab bizlar ularni tanlaymiz. Kislorodning miyusi 32 ga teng. 13 minus 3 ham bor, ular hammasida bir xil, bu 4 ga teng. Karbonat angidrid 44. Demak, miyusi eng kattasi SO2 3-ga to'g'ri kelgan. SO2 3-ga. Xo'p, birinchisi eng kichkinasi geliy bo'lyapti. Geliy 1-ga. Kislorod esa o'rtancha. Demak, A javob bo'ladi. Keyingisi. Agar gaz 10 kelvinga izobarik istilganda, demak, delta T 10 kelvin deyapti. Hajmi 1 butun 1 marta ortdi deyapti. Hajm 1 butun 1 marta ortdi. U qanday temperatura torada bo'lgan? U qanday temperaturada bo'lgan? Avval qanday bo'lgan? T1 qanday bo'lgan deb menimcha T1 ni so'rayapti. Menimcha emas, aniq. Qanday temperaturada bo'lgan deyapti, qarang. Demak, temperatura izobarik bo'lganda hajmga to'g'ri proporsional. Demak, temperatura ham 1,5 marta, 1 butun 1 marta ortgan. T1imiz T'ga teng bo'lgan desak, T2'miz esa 1 butun 1 T'ga teng deb olamiz va ikkalasining ayirmasi delta T'ni beradi. T2 dan T1 ni ayirmasi bizga 10 ga teng. T2 joyiga buni, T1 ga joyiga buni qo'yamiz. 1 butun 1 T ayrilgan T teng 10. Shunda mana bu 0 butun 1 T teng 10 bo'lib, ikkala tomonni 10 ga ko'paytirib yuboradigan bo'lsak, bu yer 1 T'ni beradi, ya'ni T bu yoq esa 100 kelvinni beradi. Demak, 100 kelvin bo'lgan. B javob. Keyingisi, gaz 30 kelvin isiganda, gaz 30 kelvin isiganda uning hajmi 10% ortdi. 30 kelvin isiganda delta T 30 kelvin. 10% ortdi degani V avval 100 bo'lgan, keyin 100% bo'lgan, keyin ustiga 10% qo'shilgan. Ortdi desa qo'shamiz, kamaydi desa 10%da ayirgan bo'lardim. Bu 110%ni beradi. Qismga o'tadigan bo'lsak, qismga o'tsak, bilasiz, foizni 100 ga bo'lamiz, foiz belgisidan qutulsak, qismga o'tamiz. Shunda 11 taqsim 10 qism tashkil qiladi. Bu 1 butun 1 degani, 1 butun 1. Bu ham xuddi hozirgidek, hajm 1 butun 1 marta ortibdi. Temperatura ham xuddi shuncha ortgan bo'ladi. T1ni T deb oladigan bo'lsangiz, T2 esa 1 butun 1 T ga teng bo'ladi. Natijada ikkalasining ayirmasi 1 butun 1 T dan bitta T ni ayirmasi 30 kelvinga teng bo'ladi. 0 butun 1 T teng 30 bo'lyapti. Ikkala tomonni 10 ga ko'paytirsangiz, bu yerda 1 bo'lib qoladi, bu yerda esa 300 bo'lib qoladi. T teng 300 kelvin bo'lib qolgan. Dastlabki harorat 300. Keyingi harorat esa 330 kelvin bo'lgan. Qayerdan bilamiz keyingi haroratni? Chunki T2 ni topish uchun T ni bu yoqqa keltirib qo'yapmiz, 300 ni. 300 ni 11 ga ko'paytirsangiz 330 degan javobni olasiz. Harorat necha kelvin? Yangilanish kelib qoldi, ming bor uzr. Harorat necha? Gazning boshlang'ich harorati 300 kelvin bo'lgan. Demak, javob E bo'lgan. Keyingisi 67. 67-chi savolda nima deyilyapti? 67'de gaz o'zgarmas bosimda 10 kelvin isitildi. Demak, delta T 10 kelvin. O'zgarmas bosim degani uchun hajm haroratga to'g'ri proporsional. Demak, boshlang'ich hajmga nisbatan 3% kamaydi deyapti. Demak, avval 100% bo'lgan hajm 3% kamaygan, ayirasiz. Bu degani necha foiz chiqadi? 97% chiqadi degani. 97'ni foizni 100 ga bo'lib qismga o'tkazib oling. Bo'ldi bu qism. Hajm shuncha bo'lib qolgan bo'lsa, temperatura ham xuddi shunday bo'lib qolgan. 97 taqsim 100 bo'lib qolgan. Bu degani T1 ni T deb oladigan bo'lsangiz, T2 ni esa 97 taqsim 100 T deb oling degani. Mana. Endi qarang, bizga aytayapti boshlang'ich haroratni toping. Demak, ikkalasining ayirmasi T dan 97 T taqsim 100 ni ayirmasi 10 kelvinga teng bo'ladi. T dan ayiramiz 97 taqsim 100 T ni. Natijada 10 kelvinga teng bo'lgan. Bunga siz 100 T dan mahraj bersangiz, 100 dan 97 ni ayirsangiz 3 T bo'ladi. Taqsim 100 teng bo'ladi 10 ga. Bu yoqqa o'tadi 1000, uch yoqqa bo'lishib o'tadi.
Tatin 1000 bo'lingan 3. Natijada 333 33 ketaveradi. Demak javob 333. Keyingisi 68. Dastlabki harorat shunday. Keyingi harorat topish uchun ana shu 333 333 ketgandi. Bunda olib kelib turib, olib kelib turib, mana bu yerga joylasangiz, teyikkini qiymatini topa olsangiz bo'ladi, mana bu yerga keltirib qo'yib. Menimcha tushundingiz. Keyingisiga o'tamiz. Agar ideal gaz 270 Kelvin ga izobarik ravishda isitilganda, delta T 270 Kelvinga isitilganda, uning hajmi 4 marta kamaygan bo'lsa, ya'ni hajmi 4 marta kamaygan va hajm V 4 marta kamaygan izobarik jarayonda bosim o'zgarmaganda harorat hajmga to'g'ri proporsional. Harorat ham shunday kamaygan. 1/4 bo'lgan. Ya'ni T1ni T deb oladigan bo'lsangiz, T1ni T deb oladigan bo'lsangiz, T2ni T/4 deb olasiz. Natijada bizaga aytayaptiki, uning dastlabki harorati qanday bo'lgan? Bizlarga Selsiyada so'rayapti. Demak, biz T dan ayiramiz T/4 ni, natijada tenglashtiramiz. Mana bu 270 Kelvinga. 270 Kelvinga. Bunga 4 tadan maxraj bersangiz, 4 ta T bo'ladi. Bitta T ni olib tashlasangiz, 3 ta T bo'ladi. Maxraj esa 4 teng bo'ladi 270 ga. Natijada bu qisqaradigan bo'lsa 90 proporsiya qo'yarsangiz, T teng 360 Kelvin chiqdi. Bizlarga Kelvinda emas, Selsiyada hisoblashni talab qilgan. Demak, 360 kichik T teng 273 desak, mana bu dastlabki temperatura 360. Bu yoqqa ayirishib o'tadigan bo'lsa, 273 ayirishib o'tadigan bo'lsa, kichkina T ga teng bo'ladi. Demak, 360 dan 273 ni ayirib tashlaymiz. Qarz bersak 17 bo'ladi. Qarz olsak 5, 5 dan 7 ni ayirsak bo'lmaydi. Shuning uchun yana qarz beramiz. 15, 15 dan 7 ni ayirsak 87 gradus Selsiy chiqar ekan. 87 gradus Selsiy. Javob 87 gradus Selsiy. Siz javobni belgilashimiz kerak. Keyingi videoda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Keyingi videoda 69 dan to yakuniga qadar ishlab qo'yamiz.